ulug'lar aytadiki hasad o'zi ba bolaligda paydo bo'ladi odam o'zidan o'zi hasadgo'y bo'lib tug'ilmaydi alloh taolo farzandni pokiza fitrat bilan ota onaga nasib etadi lekin shuni qalbini o'zgartiradigan noto'g'ri tarbiya bo'ladi ulug'lar aytadiki farzandlar tarbiyasida ota ona farzandlarni orasida bittasiga e'tiborni ko'paytiradi e yoki boshqasidan ko'ra ikkinchisini maqtaydi seni deydi esing yo'q deydi mana ukangni qara deydi farzandlar o'rtasida bir biriga munosabatni buzilishiga ota onani nomunosib munosabati sabab bo'ladi noto'g'ri tarbiya yoshlar o'rtasida ularni qalbida bir biriga nisbatan hasadni paydo qiladi hasadning paydo bo'lishiga sabab bo'ladigan asosiy narsa ulug'larni or, so'zi bo'yicha noto'g'ri tarbiya